Sedar haqida payg'ambarimiz nima deganlar? Aleykum bi hadihi al-habati as-sawda. Fa inna fiha shifa min kulli da'in illa sam. O'zingizga bu sedanani lozim tuting. Albatta unda o'limdan boshqa narsaga shifo bor. Sizlar biz olib ishlatayotgan aptekani dorilari birodarlar, shu doktorlarda o'zlarining gapi bir joyizga foyda bo'lsa, bir joyizga zarar. Yaxshi uyqudorni bittan ichasiz, yaxshi uxlaysiz, xotira nima bo'ldi? Falon ukolni olasiz, belingizni tikka qilib qo'ydi, jigar nima bo'ldi? Bu dorilarda bir tomoni dori bo'lsa, bir tomoni zarar birodarlar. Ammo tabiiy narsalar faqat foyda bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sedananing shunday fazilati borligini aytibdi. Bunga o'xshagan hadislar juda ko'p. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Payg'ambarimiz havoi xohishi bilan gapirmaydi. Rasululloh nimani aytayotgan bo'lsa vahiy bo'ladi birodarlar. Mana shu Misrda o'tkazilgan bir ilmiy anjumanda sedana haqida so'z ketgan. Mana shu sedana insonning immunitetini kuchaytirish haqida olimlar bir chiqishlar qilgan, dakladlar qilgan. Avvalgi hamma nonni suvda nima bo'lardi? Sedana bo'lardi. Juda ham arzon sabzavot mevalar bor birodarlar, salomatchilik uchun katta. Agar olmadan ko'ra piyozni insonga foydasi 10 barobar ko'p desa kim ishonadi? Mana olmalar kelyapti. Tuxumdaqa bir xil. Chersang tanginlaydi. Bir yil tursa ham so'limaydi. Qurt ham yemaydi uni chi. Forma, rang, shakl bir xil. Agar bitta teshiqsiz tushib ketaveradi hammasi bir xil. Genni modifitsirvini deb qo'yadi bularda. Nima o'zimizni noqotda olmasa yaxshi. Qurt bormi chekasida? Ey, o'ylab yeylik, o'ylab yeylik. Zohiral fasadu fil barri val bahri bima kasabat aydin nas deydi Alloh taolo. Quruqlikda ham, dengizda ham fasod tarqadi. Insonlar qo'li qilgan ish tufayli. Allohning ishi yaralashib qo'yapti bandalar. Hayvonni hayvonga chatishtiryapti. Bir-biriga to'g'ri kelmaydigan mevani mevaga chatishtiryaptiki, kattaroq bo'lsin, boshqa bo'lsin. Nimani yeyotganimizga qarayli birodar.